Assalomu alaykum. Yaxshi ishlab Vaalaykum keldingizmi? assalom. Yaxshi. Xo'sh, ancha yig'ilib qoldimi pullaringiz? Yana ozgina. 1-2 oy yaxshilab ishlab pul topsa, uyli bo'lib olamiz. Ilohim niyatingizga yeting. Ilohim. O'zingiz shuncha qiynalib nima qilasiz? Yig'ib qo'ygan pullaringiz ancha bo'lsa, boshlang'ich to'lov qilib, kreditga uy olsak bo'lmaydimi? Faqat ikkalamiz bo'lsak, bir xonalimi, ikki xonalimi? Hozir xohlagan joyingizdan kreditga uy olsa bo'ladi. Menga qara, sen aytganday qilib uy olsak bo'ladi. Lekin bo'lmaydi-da. Sen aytganday qilib mashina olamiz. Endi uyni naqd yoganim yaxshi. Shunday bo'lish kerak. O'zimiz kirib yashaymiz. Endi o'g'anga yarasha yaxshiroqni olish kerak-da. Keyin farzandimiz tug'ilsa, uyimiz jihozga to'lib ketadi. Mashina olsak, u ishni qilsak bo'ladi. Meni o'ylab qo'ygan rejalarim bor. Yo, men aytmoqchimanki, hozir ijaraga to'lab yashayapmiz-ku, o'shani kreditga to'lardik. O'zimizni uyimiz uchun. Ijarada yashash juda joningga tegib ketibdi. Ozgina sabr qilgin. Aytdim-ku, yana 1-2 oy. Mana shu yil sezon o'tkazib olaylik. Keyin o'zimizning uyimiz bo'ladi. Men sizni o'ylayapman, to'yma-to'y yurib charchab qolyapsiz. Endi xotin, qo'limda keladigan ish shu. Odamlarni yaxshi kunida xizmat qilish. 10-15 yildan keyin mana shu to'yni diskini ko'rishsa, duo qilib eslashadi. Uyoganimizdan keyin o'zim hozirroq pul to'plab studiya qilaman. Ana undan keyin shogirdlarni ishlatib, ikkalamiz sayohatga chiqsak bo'ladi. Ilohim, aytganingiz kelsin. Ilohim. Qara, ishdan keldim. Yur, qornim och. Choy ichaylik. Yuring. Assalomu alaykum dada. Va alaykum assalom. Ke o'g'lim. Ko'rsatmalarida albatta aytgan, chunki ha, nega uni qarab turibsan? Arpeni xom ordimmi? Dada, Arson akadan pul olganmi deysiz? Ha, nima edi? Ancha bo'ldi bunga. Dada, pulni olganingizdan keyin nega ishini bitirib bermadingiz? Hey, sabr qilsa bitirib beramanmi? Meni o'zimga bog'liq bo'lsa mayli, ertaga hal qilib berardim. Men bir o'rtadagi odam bo'lsam. Eng yomoni ham shuda. O'rtadagi odamsiz-da. Ishni bitkazib bersangiz-ku mayli. Agar ishi bitmay qolsa gap-so'z bo'ladi. Pulni bermasdan o'zib ketgan deb. Bitmaydigan ish bormi, bolam? Sen unaqa qizishma. Xalqda bir gap bor. Yemagan yeri tagida degan. Kim yemaydi? Ha? Hamma yeydi. Bizdan oldingilar ham yegan, bizdan keyingilar ham yeydi. Muhimi, ishi bitirib bersang bo'ldi. Bolam, men odamlarning hojatini chiqarish uchun ishlab yurumman. O'zim ulushim olyapman. Birontasi uysiz ko'chada qoptimi? Hozirgi zamonda hech kim ko'chada qolmaydi-ku, ya. Lekin 1 yil, 2 yil to'lov qilib, uyga kira olmay yurganlar qancha? Bu ish o'zi shunaqa. Soqqasini to'lash kerak, keyin sabr qilish kerak. Nimaga ham shunaqa ishlarga aralashasiz-da? Nimaga aralashdim? Senlarni deb. Kim uchun kelib yugurib yuribman? Senlar uchun. Odamlar gapirsa gapiraversin. Odamlar gaprarkan deb juda haddingni oshib ketyapsanmi? Otangga aql o'rgatib, yana o'tgan safargidek mojaro bo'lmasin deyapman-da, dada. Mojaro bo'lgan bilan nimaga erishdi o'shalaring? Qo'llaridan hech narsa kelgani yo'q. Mana hozir uyda mazza qilib yashayapti. Birortasi rahmat aytdimi? Yoki kechirim so'radimi? Ularning ham o'zini haqiqati bor. Ya tupirdim haqiqatiga. Meni haqiqatim pulni olib ishni bitirib berish. Hozirgacha hammaning ishini bitirib berganman. Bitta yarimtasiniki ishi bitmay qolgan bo'lsa, menga taalluqli joyi yo'q. O'zi lanjli qilgan. Nimaga sen menga aql o'rgatyapsan? Tironingdan marshini qil. Xo'p. Shuni aytishar ekan-da, o'zing tug'dirgini o'zing qo'rqqin deb.
Bolların katta bo'lgan sari o'zingga aql o'rgatishni boshlar ekan. Yes. Ya futbolni ham dabdalasini chiqardi. Kelinim kelin bo'lib xizmatimni qilmadi. O'g'lim o'g'il bo'lib turmadi yonimda. Yonimda turmadi. Nima qilib berardi? Sog'omon bo'lsa bo'ldi-da, o'zini o'zi eplab yurtdi-yu. Bunaqa kelin, kelin deb hamma yoqda valdiraverma. Nima? Kelin ko'rmaganmisan? Nevara ko'rmaganmisan? Hammasini o'zini o'rni bor. O'rni qoptimi? Yoqdan o'tib turtkulading, bu yoqdan o'tib turtkulading. Mana qutuldi. Sendan ham. Mana bu tinmaydigan chakagingdan ham. Men nima deb turtkuladim? Gapirgan bo'lsam yuragim achigandan gapirganman. Meni o'rnimda boshqa ayol bo'lganda allaqachon bularni ajrashtirib yuborardi. O'g'lini boshqasiga uylantirgan bo'lardi. Jim bo'l. Seni dardi fikring Anvarni ajratsa, o'zi kelovi ham bo'lar bo'lib yuribdi. Ey sabr qilinglar. Hali hayotlaring oldinda. Deb dalda bo'lish o'rniga ahmoqona gaplaring bilan ularni boshiga chiqib olyapsan. Uying bo'lsa, kelining bo'lsa, orzu havaslaring ushalgan bo'lsa, qo'sha-qo'sha nevaralaring bo'lsa, kelinlaring bo'lsa, senga yana nima kerak? Shu Anvarni ham o'z holiga qo'y. Ikkalovi baxtli yashasin, azgina qo'yib ber. Bolam bechara baxtsiz. Bola bo'lmagandan keyin baxtsiz bo'ladi-da. Bo'ladi. Hammasi vaqti soati bilan bo'ladi. Men baribir ajrashtiraman. Mana ko'rasiz. Shunday vaziyatni poylab turib, imkoni bo'lishi bilan ajrashtiraman. Yavachara vozini, nega bunchalik batfel bo'lib ketyapsan? O'zimdan o'zim shunaqa batfel bo'lib ketibmanmi? Shu paytgacha yaxshi edim-ku. Endi batfel bo'lib qoldimmi? Ana u firibgar qudalarga uchraganim uchun shunaqa batfel bo'lgandirman. Ana u muloyim supurgi xotini yetmagandi. Qizi ham tovlamachi. Hammani og'zida duv-duv gap. Mabnaqa oiladan bilmasdan kelin qilib qo'ydim-da. Har kim qilgan ishi uchun ham, qilmagan ishi uchun ham Xudoning oldida o'zi javob beradi. Mayli, ota-onasi qandoq bo'lsa ham. Lekin qizi yaxshi-ku. Odamlar nima desa deydi-da. Ular ham gapiradi-gapiradi, tinchib qolishadi. Muammo shundaki. Bolalarimiz bir-biri bilan baxtli bo'lishga harakat qilishyapti. Sen ularni ajratishga harakat qilyapsan. Mayli, balki hozir farzand bo'lmas. Lekin Xudo berib qolar. Sal sabr qilaylik. Sen menga qara. Anvarga yana telefon qilib, ajratishga harakat qilsang, mendan yaxshilik kutma. Dadasi axir bo'ldi. Ha, kuyoving uy olaman deb harakat qilib yurgan ekan. Sen qayerda ishda qolding bir pasda? Endi oshna, yer dumaloq, teshik quloq deganlarday qolaversa, necha yillik qadrdon bo'lsam, yoshlar baxtli yashasin deyman-da oshna. Bu gapingni nima demoqchi bo'lyapsan? Men qara Jobir, hamma gapdan xabarim bor. Sen qizingni qulog'i tinch, baxtli yashashini xohlaysan-ku, ha? Hozir ijara-majara sarson bo'lib yurishibdi. To'g'rilikka to'g'ri kuya, lekin qanday qilib o'zimni qizimdan, kuyovimdan? Oshna. Kuyovingni ish yaxshi, to'g'rimi? Topish-tupish ham yomon emas. Uy olaman deb yuribdi-yu. Demak, ishlari yaxshi bo'lsa kerak-da. Buyog'iga endi qolganlarni o'ylash kerak. Mo'minni uylantirish kerak. Qizingga kontrakt to'lov deganday, a? Bu ishlar faqat o'zim uchun ekan-da. To'g'ri, meni ham oldi berdilarim bor. Birikta joyga berishim kerak xolos. Shunaqa deb gapirgan. To'g'ri gapirgan. Xo'p. O'zingdan qolar gap yo'q. Hozir senga ham, menga ham pul kerak.
yoshlar baxtli bo'lishi uchun nima kerak? Uy kerak. A? Demak, biz baxtli bo'lishimiz uchun esa pul kerak-da. Yasha. Shunaqa. Ey, lekin aytib qo'y. Agar qizim sarson bo'ladigan bo'lsa, o'ylama. O'ylama, o'rtoq. Ha, ularni birorta o'ziga yoqqan uyga olib kirib qo'ysak, hujjatli ishlari tez bitib ketadi. Bilasan-ku, axir ular bizga begona emas-ku. Ishlarni tezda hal qilamiz. Sen qizing bilan gaplash. Kuyovingni ko'ndirsin. Bu yoqdan umuman xavotir olmasin. Tushundingmi? Tushundim. Yaxshi. Shu yerga joylashib oldinglarmi? Ijara puli ham bordir, 500-600 dollar. Yo, ja unchalik emas, Oyjon. Juda unchalik bo'lmasa ham, katta pul to'layapsizlar. Men ham narx-navoni juda ham yaxshi bilaman. Xudo xohlasa, tez kunda o'zimiz uyli bo'lib qolamiz, Oyjon. Qayerdan bo'larkan? Shu turishlaringiz bo'lsa, hali beri uy ololmaysizlar. Bolam becharani topgan puli beparaka bo'ldi. Nimaga unaqa deysiz? Niyatni yaxshi qilsak, xudo xohlasa uy ham olamiz. Meni niyatim har doim yaxshi. Lekin masalaga real ko'z bilan qarash kerak. Hali ancha vaqt ijarada yashaysizlar. Hay hotti hovli bo'lsa. O'zlaringcha. Kimdan qochyapsizlar? Nimadan qochyapsizlar, hayronman. Yana birorta doktorga bordinglarmi? Nima deyshyapti? Bordik, oyjon. Xudo xohlasa bo'ladi, faqat yaxshi niyat qilinglar deyishdi. Menga qarang. O'zlaringizni qiynaguncha taqdirga tan berish kerak. Menga unaqa qaramang. Hamma ham o'z bolasini o'ylaydi. Siz baxtingiz top ketarsiz. O'g'lim ham birortasiga uylantiraman. Obbo, megajin. Bu ilon hali beri o'g'lim qo'ynidan chiqmaydi. Buni urug'ini quritib, Oyshani olishim kerak. Dadasi, yig'ishtiring endi bu ishlaringizni. Nima endi o'zimizikilarga o'tdingizmi? Ey inson, qizingga uy olib beraman deyapman. Buni nimasi yomon? Bilaman-ku, qanday qilib uy olib berishingizni. Qanday qilib uy olib berar ekanman? Ha? Qanday qilib? Gapir. Hamma meni ishim muhokama qiladigan bo'lib qopsan o'zi. Dadasi, qo'ying shu ishingizni. Qizingizga ham, kuyovingizga ham uy kerak emas. Kerak bo'lsa o'zlari topib olishadi. O'zi shundoq ham arosatda bo'lib turgan oilani buzib qo'ymaylik. Nimaga buziladi? Qaytaga uy olib bersam, qaynona qaynatasini oldi tili uzun bo'ladi. Birontasi g'ing deyolmaydi. Kerak emas, dadasi. Peshonasiga yozilgan bo'lsa ovalishadi. Farzandli ham bo'lishadi. Faqat iltimos, siz aralashmang shu masalaga. Senlarning o'zi qorinlaring to'yib qolgan. Meni muhokama qilasanlar, ishimni muhokama qilasanlar, o'zlaringcha topgan pulimga haromga qaragandek qaraysanlar, go'yoki yish ichishing, yurish-turishlaring qaysi pulga bo'layotganidan xabaring yo'q. Dadasi, biz unaqa o'ylayotganimiz yo'q. Sizni muhokama qilishga meni ham, bolalaringiz ham haqqi yo'q. Nima qilsangiz ham o'z bilasiz. Topganingizga Xudo baraka bersin. Lekin tushuning, hozir 50ga 50 bo'lib turibdi. Mabodo o'xshamay qolsa, Xudo ko'rsatmasin-u, qizim baxtsiz bo'lib qolmasin-da. Turmushi buzilmasin deyman-da. Undan ko'ra qo'ying, tinchgina o'zlari hal qilsin bu masalasini. Hozir ularning fikri xayoli faqat farzand umidida. Oilasini asrab qolishda. O'zi shunda ham qaynanasi bularni ajrata olmay yuribdi. Agar ishimiz o'xshab qolsa, ular uyli bo'lib qoladi. Biz esa pulli. Nimaga faqat fikri xayolingiz pulda? Ey ahmoq xotin, tushunsang-chi. Ertaga o'g'lingni uylantirish kerak.
Nima odamlarga o'xshab qarz so'rab yuramanmi? Yoki kredit olamanmi? Kichkina qizingni o'qish uchun ozmuncha pul kerakmi? Bu yog'ini o'ylamasdan valdiraverasan. Men faqat farzandlarimiz baxtli bo'lishini o'ylayapman. Menga boshqa hech narsaning keragi yo'q. Baxt o'zidan o'zi bo'lib qolar ekan-da seningcha. Yurib bo'lmasa shunaq qilib. Baxtingni izlab, gadoyga o'xshab. Bilganingizni qiling. Agar biror narsa bo'lsa, o'zingiz javob berasiz. Hali ham o'zim javob beraman. Aqllilar. Choyam qomapti. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Tinchlikmi? Nima bo'ldi? Ishlab charchamadingizmi? Yaxshi keldingizmi? Siz o'tirib turing, xos choy olib kelaman. Shoshma. Menku yaxshimi? O'zing ahvoling yaxshimi? Xotin. Men senga necha marta aytdim? Ko'p siqilaverma, o'ylanma. Xudo xolisa, hayotimiz oldinda, hammasi bo'ladi. Uni o'ylayotganim yo'q. Bugun oyjon kelgandilar. Xo'sh. Nima qilasizlar o'zingizlarni qiynab? Ajrashinglar. Sen ham erga teg, o'g'lim ham uylansin dedilar. Nima ekan demman-a? Aytmaysanmi, o'g'lingizni uylantiring. O'zi ko'paysha olmaymiz deb, uch kishi bo'lib yashayveramiz demadingmi? Hazillashdim xotin, hazillashdim. Bo'ldi. Hazillashdim dedim-ku. Hazillashmang. Ayol kishiga ham shunaqa hazillashadimi? Bo'pti. Qara. Senga bir narsa olib keldim. Tara. Konfetmi bu? Qayerdan oldingiz buncha ekan? Bugun borgan to'yimiz sunnat to'y ekan. Ayollar to'y bolani ustidan konfet sochdi. Uyalmay yosh bolaga o'xshab konfet terdingizmi? Niyat qilib terdim-da. Rosa sizdan kulishgandir. Yo'q, qaytanga boshqalar ham olgan konfetini menga berdi. Er-xotin kelaylar yeysizlar deb. Dadam qo'ng'iroq qilyaptilar. Ha, gaplash. Assalomu alaykum, dadajon. Qizim yaxshimisan? Yaxshi o'tiribsizlarmi? Kuyov yaxshimi? Ovozini ko'tar, ovozini. Yaxshi, dadajon. Ha, yaxshi. Qizim, bir yaxshi gap bor edi. Kech bo'lsa ham aytay degandim. Nima gap, tinchlikmi? Qizim, uy bor. Kuyov bola bilan bir gaplashib, ikki xonalimi, uch xonalimi, uy olsanglar-a? Bir yaxshi tanishim bor. Shunaqa ishlar bilan shug'ullanib yuribdi. Agar xohlasangiz, sizlarga ham berishim mumkin. Lekin hali qurilyapti. Hali qurilyaptimi? Ha, qizim, qurilish davom etyapti. Kreditga qilib beriladi-da, qizim, boshlang'ich to'lovini to'lab qo'yish kerak. Qizim, agar to'lovni qilib qo'ysanglar, bahonada uyli bo'lib qolasizlar. Keyin. Bo'pti, degin. Mayli, dada, biz kuyovingiz bilan maslahatlashib ko'rib, keyin javobini aytamiz. O'zingiz ehtiyot qiling. Bo'pti, ona qizim, kuyov bilan maslahatlashing. Xo'p. Dadamning gaplarini eshitdingizmi? Eshitdim. Xo'sh. Nima xo'sh? Nima deysiz? Ha, nima ham deyman? Xotin, men senga aytganman. Kreditga uy olmaymiz. Axir, dadam. Xotin, kel, mana shu masalani yopaylik. Gaplashmaylik, maylimi? O'sha uyni olsak bo'lardi-da, nima dedingiz? Xoyi-havasga berilmagan. Menda qanaqa reja borligini bilmaysan-ku. Ozgina sabr qil endi. Doim shunaqa deysiz. Mana bu tor uyni siqilib ketdim. Sen o'zano katta hovlida ham siqilarding. Endi kelib bu yerni tor deb siqilyapsan. Aslida bor-ku, boshqa gap bor bu yerda. Dadam, siz bilan menga yomonlikni ravo ko'rmaydilar-ku. Nega unaqa qilasiz? Men senga dadang bizga yomonlik tilayapti deb aytganim yo'q. Hozir nima ko'p, firibgarlar ko'p. Bittasini qo'liga tushsang yurasan-ki ortidan. Uyini ola olmay sarson bo'lib. Biz ham shunaqa bo'lib yurmaylik deyman. Necha marta aytdim senga? Axir o'zingiz aytdingiz.
ko'z ostimga olib qo'ygan uyimni olish uchun pul to'plab qo'ydim. Yo, borsam sotilib ketgan bo'ladi, yoki kreditda bo'ladi, yoki narx ko'tarilib ketgan bo'ladi deb aytasiz. Bunaqa yurursak, hali beri uy ola olmaymiz. Yo, qurbimiz yetgan narshimiz kerak, yoki kreditga olishimiz kerak. Bu masalada o'ylab, yetti o'lcha bir kesib ish qilish kerak. Hali ham dadang bo'lganlar uchun mayli o'ylab ko'ramiz deb aytdim. Bo'lmasa men senga aytganman. Uyni kreditga olmaymiz. Xo'p. Bitta narsa so'rasam maylimi? So'ra. Bugun onamlarnikiga borib kelay. Nima gap, tinchlikmi? Nima? Birdan so'rab qolding. Siz baribir hozir ketib kech bo'lganda qaytib kelasiz. Bir o'zim uyda o'tirib zerikaman. Mayli. Mayli. Bo'lmasa, kechga qaytishda o'zim olib kelaman. Ovora bo'lmang. Mo'minga aytaman, o'zi tashab ketadi. Shunaqa qilsak ham bo'ladi. Bahonada dadam bilan uy masalasini ham gaplashib kelaman. Bo'pti. Choydan quy. Xuddi otangga o'xshaysan. O'zisan. Bir narsani ushlasang bo'ldi, yopishib olasan. Xo'p, ayting, nimasi yomon shu ishni? Balki yomonmasdir. Hammasi yaxshilikkadir. Lekin yaxshilab o'ylab ko'rish kerak. Men hozir bu tarzda uy olishni maslahat bermayman. Buni ustiga ishonchlimi, yo'qmi? Xo'p, dadamni tanishlar ekan-ku, oyi. Hozir tanish tugul. O'zingnikilar ko'zingni o'yadi. Oyi, men baribir erim bilan gaplashib o'sha uyni oldirishga ko'ndiraman. Qizim, eringa o'zing gaplaringni o'tkazishga harakat qilmagin, ming'illavermagin. Erkak kishining ko'ngli qolsa bilasam nima bo'ladi? Hamma narsaga qo'l siltab ketadi. Ha, keyin turmush bo'lmaydi, qizim. Mana, dadanga ba'zida har xil gaplar gapiradi. Noto'g'ri ishlar qiladi. Ha, erkak kishining fe'li o'zi shunaqa bo'ladi. Toki o'zi tushunib yetmaguncha million marta gapirganing bilan foydasi yo'q. Uyim tinch bo'lsin desang, jim bo'lishga majbursan, qizim. Eringa o'zingni ha deb gapingni o'tkazavermagin. Uni ham o'zini rejalari bordir, maqsadlari bordir. Hammalaring shunaqasilar. O'sha uyda bir o'zim zerikib, ko'nglimni yozaman deb sizning uyingizga kelgandim. Siz ham mana qanday gaplar gapirib o'tiribsiz, oyi? Dadam qachon keladilar o'zi? Dadang bilan bir xilsan deb aytdim-ku. To'g'ri gap senga ham yoqmaydi. Bo'pti, hozir kelib qolishadi. Tur, oshni boshlaylik. Kiyovi ham chaqir shu yerga, xo'pmi? Birga ketasizlar. Ke bola? Ha, oyi, nimalarni o'ylab o'tiribsiz? Ha, hech narsani, bolam. Shu o'ylab qarasam, dadam mendan ko'ra sanamni ko'proq yaxshi ko'rar ekanlar. Siz esa meni yaxshi ko'rar ekansiz. Nimaga unaqa desam, bolam? Ota-ona hamma bolasini birday yaxshi ko'radi. Faqat qaysi biriga yordam kerak bo'lsa, o'shanga talpinib turadi. Shuning uchun bunisiga ko'proq, bunisiga kamroq deb tuyuladi. Seni mantig'ingdan kelib chiqadigan bo'lsak, Robiya bechora nima desin? Men yetimman deb dodlaydimi? Toba. Shunchaki sen har doim biz yonimizdasan, bolam. Opayni ro'zg'ori boshqa. Ertaga Robiya ham turmushga chiqib ketsa, u haqda ham ko'proq o'ylashimizga to'g'ri keladi. Dadang shuning uchun ham ko'proq qizlar haqida o'ylaydi. Shunday deb o'ylaysizmi, oyi? Men nazarimda dadam boshqa ishlarni ko'proq o'ylaydigan bo'lib qolganlar. Menga ham shunaqa tuyulyapti. Balki hammasi yaxshilikkadir, bola. Mayli. Nimani o'ylasa ham, nima ish qilsa ham, meni deb, sizlarni deb qilyapti-da.
shu uyimizni deb qilyapti-da. O'g'lim, senga bir gap aytsam, noto'g'ri tushunmaysanmi? Nima gap? Sen anov dadang do'sti bor-ku? Shomil akami? Ha, o'sha. O'sha kishi haqida bir surishtirib ko'rchi. Men demoqchimanki, bo'ldi, tushundim oyi. O'zim surishtiraman. Endi ertaga opayning ro'zg'ori buzilib ketmasin deyman-da. Bo'ldi oyi, siz hech xavotir olmang. Bu yog'ini menga qo'yib bering. Men o'zim so'rab ko'raman. Mayli, bola. Endi senga aytsam, o'g'lim. Shuncha harakat qilyapsan. Bu yog'iga ham xudoni bergani bordir. Mehnat qilaver-chi. Xudo ham shunga yarasha mukofotlaydi. Voy, bu nima deganingiz, dadasi? A xudoni berib turgani shuda. Ozgina xarajatdan qochmasa, imkoniyati qo'ldan boy beradi. Uy olaman deb bu turishda pul yig'aversa, yig'aversa, ha ololmaydi-ku. Hozir harakatini tezroq qilish kerak. Va nihoyat shuncha yil deganda anavi mashinani qudalarni foydasi tegadigan bo'ldi. O'zini puli yo'qdirki, Anvarga aytgan. Ja, bir antiqa sayrisan, xotin. U yoqda mashinik deysan. Lekin gazini bosish kerak deysan. U yoqqa ham, bu yoqqa ham ketaveradi, foyda chiqadigan tarafga. Sizga qolsa nuqul ustimdan kulsangiz. O'zing nima deysan, o'g'lim? Nimaga jim o'tiribsan? Gapir-chi bundoq. Oy, menga qolsa kredit-predit qilib o'tirmasdim. Birdan uyni naqdga sotib olardim. Lekin gapingizdan jon bor. Ha? Bu yerda menimcha ancha vaqt yuraman. Keliningiz ham dadam o'zlari yordam beradilar deb aytayapti. Shunga xavotir olmang deyapti. Ha, to'pa to'g'ri. Baribir ayol kishi to'g'ri fikrlaydi. Ola, shunaqa ekanmi? Qolaversa, seni otangdan boshqa hamma o'zini farzandini o'ylaydi. Ularga yaxshi bo'lsin deydi. Kelini otasi ham qizini o'ylayapti. Bu ishi senga ham foydasi bor. Harakatingni qil. Olma pish, og'zimga tush deb o'tiraversang, qo'lingdagi pulingga ham xohlagandek uy ola olmaysan, o'g'lim. Undan ko'ra boshlang'ich to'lovi kattaroq to'lab uy ol. Ey. Uyni oylik to'lovi ham katta chiqadi. Hech narsa qilmaydi. To'rt muchchasi sog'. Ishlab-ishlab to'laydi. Qaytanga uyli bo'lasan. O'g'lim, o'zing bilasan. Yana yaxshilab o'ylab ko'r. Nima qilsang ham o'zingga ma'qulini qil. Xo'p, dada. Yo'q. Men rozi emasman bu ishga. Olsa o'zi olsin. Bo'lmasa mana shu yerga kelib yashasin. Dadasi olsa o'ziga foyda-ku. U uy ham uniki, bu uy ham uniki. Kelajakda o'ziga foyda-yu. Nima qiladi o'zini qiynab? Xudo beraman desa, sekin-sekin oladi-da. Shunday deysiz-ku dadasi. Baribir imkoniyat bo'lganda harakat qilish kerak. Men ham o'zimni o'ylab gapirganim yo'q-ku. Shularni o'ylab gapiryapman. Ha, erta endim farzandli bo'lsa, bolaginami quchog'i to'lib qoladi. Ha, katta uyda o'ynab kulib yashaydi-da. Ha, Anvar jonim ham qaddini ko'tarib yursin deyman-da. Mayli. O'zi biladi. Gap katta erkak. O'ziga ma'qul kelgan, ko'ngli chopgan ishini qiladi. Ish qilib oxiri baxayr bo'lsin-da. To'ppa to'g'ri qilgansiz, kelin. Men siz tarafdaman. Bu erkaklarga qolsa bormi? Hamma ish o'z-o'zidan bo'lib qolish kerak. Yoki kimdir qilib berish kerak. Men ham shuni aytaman-da, oyijon. Dadam qo'llarida shuncha imkoniyat bor. Hozir foydalanib qolmasak bo'lmaydi-ku. To'g'rimi?
Ha o'zi nima ish bilan shug'ullanadilar dadangiz? Adashmasam nafaqaga chiqmaganmidilar? Ha, nafaqaga chiqqanlar. Uyda zerikib qolgandilar. Bir do'stlari, ofislar, uylar qurib sotar ekan. O'shanga uyda o'tiraverasanmi, kel yonimga ishlaysan deb chaqiribdilar. O'zi uylarni kreditga bermas ekan. A, dadam uchun mayli, sizlarga kreditga qilib beraman deb aytibdilar. Shunga dada tanish, o'zimizikidan foydalanib olaylik deyotgandilar. Shuning uchun eringizni ko'ndiring qizim. Uycha uyni o'ylaguncha tavakkalchi ishini bajaradi. Qanda, uylik bo'lib qolasizlar. A? Yangi uy qutlug' kelib, farzandli bo'larsizlar. Xudo xohlasa, o'g'lim bilan etagingizga to'la farzand bo'ladi. Baxtli yashasanglar deyman-da. Xayriyat-e, shuncha yil deganda bu yo'ldan ham shirin so'z eshitarkanman-u. Bular ham odam bo'lib, bolamga foydasi tegarkanda, ish qilib o'xshasin-da. Kechga nima qiling, oyijon? Nima ovqat yeysiz? Baquvvat, yaxshi ovqat qiling. Qara lekin. O'tgan safarga o'xshab meni javobgarlikka qo'yma. Doim shunaqa deysan. Ishni bitqazyapman, bo'ldi-da. To'g'rilikka to'g'ri kuyi. O'shangacha mashmasha ko'payapti. O'ylama. Har doim bo'ladigan ish bo'ladi-da. Bo'lmaydigani bo'lmaydi. Hech narsa qilmaydi. Bo'lmaydigani? Bo'lmaydigani? Shunchaki gap kelganda gapirdim-da. Ha. Aytganday, bu yerda qancha? Qancha bor? 15-20 kishiniki bor. Ya, 15 kishinikimi yo 20 kishinikimi? To'g'risini ayt. 20 kishiniki. Oo. Demak, ancha yig'ilibdi-da. O'zingni ulushingni olib qoldingmi ishqilib? Albatta. Har xil vaziyat bo'lishi mumkin. Men daram o'tgan pishiqsan, ey. Ishlaganga yarasha haqqini olish pishiqlik deyapsanmi? To'g'risini aytsam, hozir hech kimga ishonch yo'q. Shuning uchun o'zingni orqangni o'zing himoya qilib yurishing kerak. Ha, bo'pti. Qovog'ingni ochib o'tir. Qo'limizda shuncha pul bo'lsa-yu, asen bo'lsa, tepamizda azroy turganday o'tirishingni qara, a? Hali hamma ishlarimiz zo'r bo'ladi, do'stim. Ketdikmi? O'tiraylik, a? Yaxshi. Hayda. Bir o'tirsak o'tiribmiz-da. Yaxshi joyga boramiz. A. Dada? Ha, nima gap? Tinchlikmi? Anu Shomil degan o'rtog'ingiz Qozog'istonga qochib ketibdi. Sen qayerdan eshiting bu gapni? Eshitdim-da. Ha, qochib ketmagandir, biron bir ish bilan ketgandir. Qochmoqchi bo'lgan odam Qozog'istonga qochadimi? Qaysi kallar bilan o'ylab gapiryapsan? Yoki senga Qozog'istonga qochib ketdim deb aytdimi? Ketgan bo'lsa Qozog'iston bir qadam. Shunga shunchami? Farosatsiz. Dada, ichki ishlardagi Elbek aytdi. Jinoyat ishi ochilibdi unga nisbatan. O'rtog'ingiz fuqarolarning pulini o'zlashtirgan. Ustidan ariza tushgan. Xo'p, buni menga nima daxli bor? Jinoyat qilgan bo'lsa tutib kelib jazolashadi. Senlarga hozir birovni ayblash oson. Dada, meni bir do'stim uy olaman deb pul bergan ekan unga. Ana endi uy ham yo'q, pul ham yo'q. Sizning do'stingiz taktiki bilan yo'qolib ketgan. Ovozingni baland qilmasdan gapir birinchidan. Yo'qolib ketgan bilan uy joy, joyda turibdi-yu. Oladi-da o'sha uyini o'rtog'i. Hoy, namuncha vohima qilasan, a? Do'stingni ham, seni ham. Dada, nima desam ekan? Sizga biror gap tegmasin deyman-da. Mendan xavotir olma, men o'zim ishimni puxta qilib qo'yganman. O'sha odamlaring oqibatini o'ylamasa gapirib yuboradi. Odamlar janjal qilar ekan, to'poloq qilar ekan deb nima ishlamayman endi? Ana. Sana men pulni o'sha proyektga berganman.
Hech qayerga jar solib baqirib yurgani yo'q. Hali Anvar pochchamning pulini olganmidingiz? Men olganim yo'q. O'zlari bizga uy kerak deb olib kelib tashab ketdi. Olgan bo'lsam, qizim bilan kuyovim uyli bo'lsin deb oldim. Nima o'sha pulni jig'ildonib yeyapmanmi? Ish qilib ularning uyi tinch bo'lsin-da. Yaramas shomal. Yana boshlabsan de hunaringni, a? Qochib qayerga ham borasan, tentak. Ishqi boshim baloga qonasa bo'ldi. Senga boshida avvaldan aytdim. Bunaqa ishda shoshmaylik, o'ylab ish qilaylik degandim. Axir dadam yaqin. O'sha dadangni ham, o'rtog'ini ham. O'sha dadangni yaqin o'rtog'i qochib ketgan. Hozir qidiruvda ekan. Pulga ham, uyga ham uxladik. Qayerda eshitdingiz? Kimda eshitdingiz bu gaplarni? Asosi bormi? Nima farqi bor kimdan eshitganimni? Nima farqi bor? Bu yog'i rasvo bo'lyapti. Podadan oldin chang chiqarmaylik. Axir o'rtada dadam turibdilar. Menga ishonmasang, ana ukangga telefon qildi, hammasini so'ra. Otangni kirdigorlar nima aytib beradi? Bu nima deganingiz? Nega bunday gaplarni gapiryapsiz? Siz buni qilmasdingiz. Yoki kimdir nimadir dedimi? Nima deyishim kerak? Nima qilishim kerak? Ayt. Hamma narsa rasvo bo'lib turibdi-yu. Bor qara. Assalomu alaykum pochcha. Va alaykum assalom. Keling Mo'minboy. O'tiring. Pochcha, hozir vaziyatingizni tushunib turibman. Ming bor uzr so'rayman. Lekin sizdan iltimos, ozgina sabr qilib turing. O'rtada dadam aybsiz aybdor bo'lib qolyaptilar. Men o'zim bu ishni bir surishtirib ko'ray. Kerak bo'lsa o'sha pulingizni ham o'zim qaytarib beraman. Faqat siz opam bilan Mo'minjon, menga sizning pulingiz kerak emas. Menga o'sha la'nat uyim kerak emas. Meni o'zimni halol topgan pulimni qaytarib beringlar bo'ldi. Og'zi kuygan qatiqni ham puflab chat deydi. Endi uyamoqchi bo'lsam, bunaqa bo'lib turibdi. O'zingnikida shunaqa qilib tursa, begona nima qilsin? Uzr. To'xta. Mo'minjon, juda yaxshi yigitdi. Qiziq. Otani qarang, qanaqaligini, o'g'lini qarang. O'zim ham ahmoqman. Jahl chiqsa aql ketadi, bekorga chiqmagan. Nima bo'lsa ham bu gaplardan onam xabar topmagan bo'lsalar bo'ldi-da. Oyim ham telefon o'chiq. Nodira, eshikka qara. Ha? Eshikka qara. Hozir. Voy, hozir, hozir. Voy, assalomu alaykum, kelinglar. Alaykum assalom. Qani ana u firibgar eringiz. Voy. Hay, nima bo'ldi? Qani o'sha firibgar? Yo, tinchlikmi? Hey, bu qanaqasi? Quda, uyalmaysizmi? Axir bular o'zimizni bolalarimiz-ku. Quda, Adham aka, uyaladigan nima ish qilmi? Bu nima deganingiz? Uy qani? Yo bo'lmasa pul qani? Ana u firibgar do'stingiz qayerga yo'qoldi? Toba.
shuncha odam qolib, darrov o'zingnikini bostirib keladi, ya? Janjal qilib kelamiz-da. Qani ana o'sheringiz. Nima bo'ladi endi, a? Uylar boshingizda qolsin, xo'pmi? Bolamni puli qani, qaytarib beringlar. Yog'irroq bo'ling, quda poshsha. A uy qurayotgan odam u yoqqa ketgan bo'lsa, darrov ayqondan solish kerakmi? Qaytib keladi. Uyatmasmi bunaqa quda dotvoy sosa? Qaytib keladi? Hmm? Yo'q. Qaytarib olib kelishadi. Qaytarib olib kelishgach, uni boradigan joyi bor. O'zini joyiga borib qo'yishadi. Tushundingizmi? Xo'p. Shuncha ma'lumotni bilar ekansiz. Mendan nima istaysizlar? Ha? Men sizlardan pul olmagan bo'lsam, quda, yoki pul beraman demagan bo'lsam, uyini qurib beraman dedimmi? O'g'lingizni o'zi Shomir bilan ko'rishdi. Menga nima deysizlar? Axir shu ishlarni tepasida siz turgan edingiz-ku, quda. Buyog'i endi nech puldan tushdi? Xo'p, shu ish tepasida men turganmidim? Ha. Bo'ldi. Unda hech ham xavotir olmanglar. U ham bo'ladi, qolgani ham bo'ladi. Nima keragi bor shuncha ayxonni solishishi? Uyizam kerak emas, boshqa narsa ham kerak emas. O'g'limi pulini tiyinigacha qaytarib beringlar. Menga qarang. Pulingizni ham bilmayman, uyingizni ham bilmayman. Senlar aytgan odamni ham tanimayman. Borishingni qilsam nima qilasanlar? Shu yoshga kirgan odamda insof, vijdon bo'lmasa-ya. Sotqay odam ket. Yur. Quda. Shoshmay, menga gapirmang. O'rgildim sendagi qudalardan. Dadasi, bu nima qilganingiz? Hech bo'lmasa bolalarimizni o'ylasangiz bo'lmaydimi? Qizimiz baxtsiz bo'ladi-ku. Ya peshonasida borini ko'radi. Hech narsa qilmaydi. Alo, eshitaman? Ha, yaxshimisan, Sitora? Ha, mashinasini rangi oq. Ha, nomeri ham shunaqa tinchlikmi? Voy! Qayerda? O'zi qayerda ekan? Nima gap ekan, tinchlikmi? Gapir. O'g'limni mashinasi avariya bo'pti. Lekin ichida o'zi yo'q ekan. Dugonam Sitora telefon qildi. Men sizga nima degandim, dadasi? Mana qilgan ishlaringiz oqibati. Men sizga necha marta aytdim. Iltimos, dadasi. Odamlarni norozi qiladigan ish qilmang deb. Mana oqibati, ko'ryapsizmi? Bolalarimizga uryapti. Alo? Ha, Mo'minjon bola? Yaxshimisan? Men yaxshiman. Ah? O'zingizni xavotir olmang. Voy bolam. Keyin hammasini tushuntirib beraman. Xayriyat. O'zingiz yaxshimisizlar? Ha, biz yaxshimiz, xavotir olma. Yaxshi ekanmi? O'zingga nima qildi, soppa sog'misan? Men soppa sog'man, oyi. Xavotir olma. Voy xayriyat. Birpasdan keyin uyga boraman. Xo'p bolam. Voy Xudoga shukr. Tirik ekan bolam. Ay Xudoyim. Xudoga shukr. Hozir. Voy, assalomu alaykum, oyijon. Anvar qayerda? Ishga ketgandilar. Pastda yuk mashinasi kutib turibdi. Ko'ch-ko'roningizni yig'ishtirib, keting. Menga tug'mas kelin kerak emas. Firibgar qudalar ham kerak emas. Tushunarlimi? O'g'limni ajrashtirib, boshqasiga uylantirib qo'yaman. Oyijon, bolam bechara shuncha yildan buyon baxtsiz, farzandsiz yuribdi. Sizlar esa uni puliga ko'z olaytirib yuribsizlar. Siz esa shu bugundan boshim ochiq deb hisoblavering. Bu yerdan qoraingizni o'chiring. Hey. Hay, nima bo'lyapti? Hay. Hay, kelin. Kelin, sizga nima bo'ldi? Endi nima qildim, ha? Thank you.
Alo, alo tez yordam mı? Oye, dada? Oy bola, oy yakşı mısın? Yakşı mı, yakşı mı oye? Bola, hiç nasıl kıladı mı senge? Dada siz yakşı mısınız? Ben yakşı mı? Oy bola. Ne var buldu, tinçliyim mi? Boşu ne kadar? Fakat rostları yapır bola. Hiç nasıl bu gani o dada? Hazır çüntürü verim ben. Anı kırağı uzun hiç nasıl kımadı. Moşinam servizde, remont kılış yaptı. Opamnikiden kayıt etkendim. Yolda nimadır alış için tokta gendim. Kiyin dokonga kirdim. Birden ege taraklayan şokun eşitildi. Yugurup çıkıp karasam, moşinam doğru kilip yük maşinası vurdu. Bilmedim, katı tezlikte kilip vurgen mi? Egesin akvalı cüdeyem ağır. Oy kudaymi. Doğru kesel konu gebardım. Hazır akvalı anca yakşı. Üngeç silegi başka haber yetip geyin. Yakşıya, maşinada düşüp kopsan. Terege kesen, kudanı özü asırdı bolam. Doğru et asoyu, kudanı özü asırdı. Aksi gelip, tuhtagen coyum ne oldu da katı yük maşinası yem borakken. Maşinam nakvalı ki karabı mıydı? Oy şuurum. Oy bolam. Özünge işler sıkmaptıku. Ey. Maşını topladı. Bir uyum temir tersiye bosa. En muhimi cani aman bosa buldu bana. Ha. Doğru et hasta da. Ben hazır kimlerden alamıştım çıkı. Yakşı. Kudakı şükür. Dedesi. Çündüm hatun. Nima demoqchi bo'layotganingni tushundim. Shu masalani hal qilgandan keyin hammasini yig'ishtiraman. Shomulni topib, uy masalasini odamlarga hal qilib beraman. Iloji bo'lmasa, pullarini tiyin-tiyinigacha to'lattirib beraman. Voy, qudam-ku? Ovozini ko'tar. Alo, assalomu alaykum, quda. Qayerdasiz? Ha, tinchlikmi Gulshoda opa, nima gap? Tinchlik, xavotir olmang. Tezda yetib keling shifoxonaga. Ah. Voy. Ey xudoyim, nima bo'ldi ekina? Momin. Labay dada. Taksi chaqir. Ah. Shifoxonaga boramiz. Ha, bo'la qolinglar. Bo'la qolinglar. Tinchlikmi? Nima bo'ldi? Tinchlikmi? Tinchlikmi? Ha, tinchlikmi. Men yaqinda yana buvi bo'lar ekanman. Ne o'rali bo'ladigan bo'lding. Qo'ydi. Rahmat. Tabriklayman. Shuncha yil. Tabriklayman. Ana endi tabriklayman. Alloh juda ham xursand bo'ldim. Men qaraylar. Men qaraylar. Bolalarimiz uchun 4 xonali kvartira menda. Voy, yashang dadasi. Qanday qilib bo'lsa ham O beraman. Voy, barakat topdi. Zo'rku. Lavz bilas. O bermagan nomard. Ha. Ana.